Qodir Aliyev Islomiddin Muhiddin o'g'li 1992-yilda Andijon viloyatining Izboskan tumanida tug'ilgan. Qodir Aliyev Islomiddin 2014-yil iyun oyida Rossiya Federatsiyasining Yekaterinburg shahriga mavsumiy ishlash maqsadida borib, u yerda xalqaro terroristik tashkiloti rahnamolarining ta'siriga tushgan va yashirin jamoatlarda ishtirok etgan. 2015-yilning boshlarida u yerdan Turkiya orqali Suriya davlatiga o'tib, jangovar harakatlarda qatnashgan. Huquq-tartibot idoralari tomonidan olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida Qodir Aliyev Islomiddinga nisbatan 2016-yilda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 155.2-moddasi, 159.moddasi hamda 244.2-moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qidiruv e'lon qilingan. Hurmatli fuqarolar, chet davlatlarda turib o'zining radikal, diniy, ekstremistik va islom diniga yot bo'lgan g'oyalarni targ'ib qilib kelayotgan kimsalardan ogoh bo'laylik.